Assalomu alaykum. Aziz do'stlar, hurmatli kanalimiz a'zolari. Siz bilan Ibrohim Gulyamov. Sizni xursand qiladigan bir ma'lumotni aytmoqchiman. Yaqin kunlarda 2 oylik biznes coachingimizga start beriladi. Ya'ni birinchi darslar boshlanadi. Aniq sanasini aytadigan bo'lsam, 14-may kuni soat 10 da coaching zalimizda birinchi darslarimizni boshlaymiz. Birinchi darslarimiz bepul, hammaga ochiq. Xohlagan kishi kelishi mumkin. Sizni taklif qilaman. Albatta keling. O'zi coaching kim uchun, nima uchun mo'ljallangan va qanday muammolarni hal qiladi? Shular haqida aytadigan bo'lsam, bu biznes coaching programmamiz 2 oylik bo'lib, 9 ta darslardan iborat. Har yakshanba kunlari darslar bo'ladi. Agar siz O'zbekistonning boshqa chekkalaridan bo'ladigan bo'lsangiz, yakshanba kuni kelib darsni eshitib va o'zingiz uyingizga qaytishingiz mumkin. Bir hafta mobaynida sizga berilgan vazifalarni o'zingizning biznesingizda qo'llashingiz mumkin bo'ladi. Shunaqangi formatni tashkil qildik hammaga qulay bo'lishi uchun. Coaching o'zi kim uchun? Agar siz tadbirkor bo'lsangiz, agar siz biznesmen bo'lsangiz, 2tadan 30tagacha ishchi xodimlar egasi bo'lsangiz, ishchi xodimlaringiz bo'ladigan bo'lsa, bu coaching aynan siz uchun. Coachingda nimalar ko'riladi? Qanday muammolar hal qilinadi? Biznesda ko'p uchraydigan xatolar tuzatiladi. Misol deylik, ko'pchilik bizneslarda sistemani o'zi yo'q. Coaching aynan sistemani qanday qurish kerak va qanday qilib sistemali boshqarish kerak. Shular haqida o'rganiladi. Klientlarni jalb qilish mexanizmi, ularni ushlab qolish mexanizmi, doimiy klientga aylantirish mexanizmlari ko'rib chiqiladi, biznesingizda har biringizga qo'llaniladi. Sotuv mexanizmi ko'rib chiqiladi, tuzatiladi, to'g'ri yo'lga qo'yiladi. Ya'ni sotuvlar qanday bo'lishi kerak, qanday ketma-ketlikda bo'lishi kerak, qanday gaplar gapirilishi kerak, qanday prezentatsiyalar tashkil qilinishi kerak. Shulardan iborat bo'ladi. Ishchi xodimlarni qanday jalb qilish kerak, qanday o'rgatish kerak, qanday adaptatsiya bo'lish kerak. Pul bilan munosabatlar qanday kengayish kerak? Org struktura qanaqangi bo'lish kerak? Sistematizatsiya, avtomatizatsiya masalalari ko'rib chiqiladi. Shunga o'xshagan eng dolzarb bo'lgan, eng muhim bo'lgan masalalar ko'rib chiqiladi va biznesingizda nazariy olgan bilimlarni biznesingizda qo'llaysiz. Eng mag'zi desak, coachingimizni eng asosiy ustunligi, eng mag'zi shundaki, siz 2 oylik coaching davomida daromadlaringizni oshirishingizga ta'sir qiladigan mexanizmlar yaratiladi va biznesingizda qo'llaniladi. Va shu mexanizmlar yordamida siz oldingizga qo'ygan maqsadlaringizga, ya'ni finansiy maqsadlaringizga, pul bilan bog'liq bo'lgan maqsadlaringizga erishasiz. Coaching davomida birinchi darslarimizdan siz maqsad qo'yishni boshlaysiz, to'g'ri maqsad qo'yasiz, uni to'g'ri rejalashtirasiz va unga qarab qadamma-qadam mana shu 2 oylik coachingda siz qadamma-qadam yurishni boshlaysiz. 2 oylik coachingning oxirida siz rezultatlarga erishasiz. Mana shunaqangi formatda darslarimiz tashkil qilingan. Agar siz tadbirkor bo'lsangiz, biznesingizni rivojlantirishni xohlaydigan bo'lsangiz, sizni tadbirkorlar komandasiga, tadbirkorlar bilan birlashishga chaqiraman. Keling, biznesingizni rivojlantiring, daromadlaringizni oshiring. Hamisha konkurentlaringizdan, raqobatchilaringizdan bir qadam oldinda bo'ling. Xayr-salomat bo'ling.